Men Ashurov Shavkat, O'zbekistondanman. Qashqadaryo chiroqchi, Istiqlol muzeyi. İsmim Nodirbek Yalqinbayev, Namangan viloyatidan kelganman. Jigar almashtirish maqsadida rahmat doktorlariga ko'riklarni o'tkazyapmiz ketma-ketlikda. Men Yalqinbayev Fatxonjonman. Namangandan keldik. Просто meni akam Yalqinbayev Nodirbekka men donorlik qilmoqchiman. Inshaalloh. Shulib Hasan. Shu Fors klinikaga keldim. Shu yerda operatsiyaga keldim. O'zbekistondan. Shundan xodimlari birga kelmadi, bizga tavsiya qildi Hakim Sinov klinikasida Gulnor opadagi. O'zimiz keldik alohida. Qiyinchiliklar, ular shu bergan tavsiya orqali keldik. Qiyinchilik yo'q hech qanday. Aeroportda kutib olish, o'zlari kutib olar ekan, o'zlari olib kelar ekan. Yotoqxona hamma narsa bilan ta'minlaydigan. Hech qanday qiyinchilik bo'lmadi. Assalomu alaykum. Birinchi bor biz kelib tushdik aeroportga. Kelib tushgandan keyin bizni kutib olishdi. Gastinitsigacha olib kelib, gastinitsiga joylashib, yaxshi hammasi. Biz bemalol keldik. Aeroportda qiynalganmiz, yaxshi. Hammasi yaxshi bo'ldi. Shinon xodimi bilan biz shartnoma tuzib gaplashgan paytimizda Shinon xodimi bizga aytishdi, sizlarni aeroportda kutib olishadi. Danlalarimizni berdik, hamma narsani berdik. Aeroportda haqiqatan bizni Hindiston aeroportida kutib olishdi. Bu yerga kelgunimizcha Hindiston aeroportida mehmonxonagacha Shinon xodimlari olib kelib qo'yishdi. Aeroportda muammo bo'lgani yo'q. Pulimizni yarmini naqd olib kelganmiz, yarmini plastikda. Menimcha plastikda olib kelsa ham bo'lar ekan, shu $22,000. Shu o'zingiz bo'lak to'layverasiz, farqi yo'q ekan lekin. Naqd bo'lsa ham, plastik bo'lsa ham. Naqd olib keldik. Menimcha o'sha nalichka qo'lda yurgani yaxshi. O'sha afzal deb bilaman. Shu narx yaxshi ekan. Narx qilib bizlar ichki kishiga bo'lib olib keldik. Pulni naqd olib kelishda, masalan, bu yerda Shinon xodimlari aytishdi, $7,000-$7,500 bir kishiga polovna deyilibdi. Imkon qadar plastik bo'lgani ham bo'laverar ekan. Bu yerda unaqa muammo bo'lmasa ekan, plastikda ham, nimada ham muammo yechim bor ekan, yechimlari bor ekan. Mehmonxonada men endi o'tgan yillar men kelganman. Bu narsada ko'p qoldirgan paytlarimiz ham bo'lgan. Hech kim eshitma tegmagan. Endi biz hozircha o'zimiz olib yuribmiz. Men o'zim bilan olib yuribman. Plastikda olib kelsangiz, yana qayta aytaman, plastikda olib kelsangiz bilinmaydi ham, qiynalmaysiz ham. Bundan muammo yo'q. Mehmonxonada tashlab kelsa bo'ladi. O'zingizda kalitingiz bor, bemalol qulab joylashtirib kelsangiz bo'ladi. Ko'chalar xavfsiz, mehmonxona ham xavfsiz. Endi maslahatim pulni baribir yonida olib yurgani yaxshi. Tarjimonlarga pul to'lash, bunday narsa yo'q. Qiynalmaysiz ham, tarjimonlar o'zlari doktorlarga tushuntirib, gaplashtirib turadi, umuman muammo yo'q. Yo'q. Tarjimonlarga shuncha pul to'laganimiz yo'q. Tarjimonlar o'zlarining ishini o'zlari qilib beradi. O'zlari qo'shimcha pul to'laganimiz yo'q. Yo'q, tarjimonlar o'zini foydasi uchun hech narsa so'ragan yo'q. Bizdan mana shuncha pul bersangiz, biz buni qilib beramiz, yo buni qilib ajratib beramiz, sizlarga yordam qilib beramiz degan takliflar bo'lmadi. Operatsiyaga endi bizlar ham kelib ko'rib, hamma narsani bilib ko'rdik. 13 kunda, 14 kunda kirganlar ham bor. Lekin bizlarga mana donorimiz almashib qolgan. Bugun 23 kun bo'lyapti. Almashganga sal cho'zildi. Cho'zilmasa, lekin hamma narsa joyida bo'lsa, operatsiya shunchalik erta bo'lar ekan. Operatsiyaga endi bu yerda gastitsada sheyda yurib shuni bildimki, operatsiyaga kirgan har xil odamlar kimdir nimadir cho'zilyapti. Ko'p kishi shunaqa bir aytyapti, biz hali kirmadik, komitetdan ham o'tdik, bir hafta bo'lyapti degan gaplarni ham eshityapmiz. Endi bizda bu jarayon hozircha bo'lmadi. Bu jarayonga biz yetib kelmadik. Komissiyaga podvalga tushgandan keyin o'zimiz ko'ramiz. Endi operatsiyaga hamma har xil bo'lishi mumkin.
bir xildiki vizasi kechiksa 15 kun ham bo'lishi mumkin. Analiz hammasi ichida 2 haftalarda kiradi, bir xil 3 haftada kiradi. Har xil vaziyat bo'lyapti. Bizimda hozirgina kechikdi. Xudoga shukr shunga ham. Davolasa erta operatsiyadan yaxshi chiqsak, shu bizlarga yetarli. Operatsiyaga kirish vaqti qolgan bemorlarni kuzatib turibman. Agar to'liq o'zi bilan kelgan, misol donorida, o'zida kamchilik bo'lmasa, ko'pchilik bir hafta 10 kunga qolmay kirib ketishyapti. Idish tovoq endi 50% bor, nima borligini ham bilmaysan. 60 yaxshiroq. 60 yaxshiroq, mana sochoq, mayda-chuyda narsalarni 60 ham ma'qul. Bu yerda ham albatta bor ekan, idishlar, hamma narsasi, Xudoga shukr, hamma narsasi bor. Sochiqlar endi kimga qanaqa biz дополнительно o'zimizga oldik. Endi baribir kerak. Bu yerlarda hamma narsasi bor ekan, sharoit yaxshi. O'zimiz ovqatimiz qilib yeb o'tiribmiz. Hamma sharoit bor, Xudoga shukr. Idish shart emas, idish berishar ekan. Prostina, o'sha pastel vaqtida almashtirilyapti. Shart emas, ortiqcha yuk qilib, dahmaza qilib ko'tarib kelish kerak emas. Bitta afsuslanadigan narsa, mana donoringiz almashib qolsa, vaqt cho'zilar ekan. Mana shunga endi iloji boricha shunga biz tushunmaganmiz. Endi Gulnor opa to'g'ri tushuncha bergan baribir. Bizlar nimaga tushunmaganmiz. Buni elchixonaga borib, iloji boricha vizani 6 oyga olgan ma'qulroq. 2 oylik olib, keyin yetmay qolib yana qayta to'lov qilib, bu yerda cho'zdiryapti. Mana shunga afsuslanyapman, ko'ryapman, ko'p odam cho'zdiryapti. Lishni xarajat bo'lar ekan. Shundan 6 oyga qildirib kelgan ma'qul. Kelayotgan bemorlarga tavsiyam shu. Biz bu yerdan endi hamma narsa yetarli o'zi. Endi olib kelmagan narsa o'sha o'zimiz bilan bir yeydigan narsalar, o'zimizga kerakli narsalarni olib kelmaganimiz uchun sal afsus bo'ldi, lekin o'tib ketdi bu. Masalan, mani imminni akamni o'zimni qurt yegimiz keldi. Shu narsani hech kim tavsiya qilmadi. Keldik mana. Atay qolgan narsalari yaxshi. Sotib olib, hammasi bor. Bir ikkita mushta nonimiz bor edi. Go'sht olib kelmaganmiz umuman. Tovuq go'shtlari bor o'zi. Yaxshi. Hozircha hammasi yaxshi. Shu yerda bitta nima aytib o'tib ketaman, viza masalasi bo'yicha imkon qadar kelayotgan bemorlarga tavsiyam imkon qadar 6 oylikka vizani cho'zishga harakat qilish kerak ekan. Bu yerda sal muammo bo'lib qolar ekan. Bemorda misol har xil holat bo'lib qolar ekan. Hamma narsa yetarli, ko'chasida ham, supermarketlarda ham yashasa bo'ladi. Shart emas o'sha yoqdan 10 kilo, 20 kilolab go'shtlarni qovurib kelib, bu yerda bemorni ham qiynab, boshqa qilish shart emas. Mayda-chuyda masalan qoqib bo'lsa, o'rik qurib olishsa bo'laveradi.